oq dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz opalarimiz uchun ma bunaqangi pigmentli mahsulotlar oq dog'i именно vitiligo turiga qarshi bularda bir kurs леченияs uchta tabletka bitta mazi bo'ladi sof' savdo internet magaziniga murojaat qiling bizning ofis magazinlarimizga metro avтозаодскy uchinchi выходdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi обувной центрga kirishingiz mumkin обуной senter ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar assalomu alaykum bmt ukrainada qancha tinch aholi halok bo'lganini e'lon qildi 2022 ming yigirma ikkinchi yilning fevralida rossiya ukrainaga bostirib kirgandan beri mamlakatda o'n mingdan ortiq tinch aholi halok bo'ldi bu haqida birlashgan millatlar tashkiloti gumanitar masalasi ma'lum qildi uning aytishicha 2023 yil dekabr oyida rossiya havo hujumlari kuchaygandan buyon ukraina bo'ylab 125 nafar tinch aholi halok bo'lgan va 550 dan ortiq fuqaro yaralangan shuningdek bosor so'nggi 2 yillik urush davomida 19300 dan ortiq tinch aholi jarohatlangani va rossiyaning so'nggi qator havo hujumlari uylar maktablar shifoxonalar elektr ta'minoti va boshqa muhim fuqarolik keng miqyosdagi vayron bo'lishga sabab bo'lgan birlashgan millatlar tashkiloti ukrainadagi urush qurbonlarining haqiqiy soni ancha yuqori ekanini doimi ta'kidlab keladi bmtning qo'shinlar bo'yicha oliy komissiyasi ma'lumotlariga ko'ra urush boshlangandan beri olti millionga yaqin ukrainlik boshqa davlatga qochib ketgan ularning aksariyati 5 millionga yaqini yevropa davlatlarida istiqomat qilgan ukrainaning o'zida yana 3 million kishi ko'chirilgan